Konkretni bilaman. Sizni Siroj Qashqar ham biladi, ishlatib ham ko'rgan sizlarni. Men o'zim ham guvohi bo'lganman oldi berdida. Tak shu aka, daxoya gap kerak emas. Kutingizni 85 ta joydan qilsang, men sizga nima yomonlik qildim? Ota aka ukani og'aynisinikini qilib beradi ular. Ha, Juma Nazar ham akasi bilan og'ayniydiki. Ha. Maribdi ham, ana uni ham, kimdi u? Unisini oti nima edi? Yo'q, unisi. Ha, marib. Menga sizlar bilan hazil qilmayman, takji hazillaringni ham ko'tarmayman. Emaslarga konkret ograничение qo'yib qo'yaman. Aynan dollar bo'lsa sizga, oldingizda turgan bag'i shiptir shotirlaringizga ham konkret ograничение qo'yib qo'yaman. Siz gapingizga javob bera olmaysiz birinchidan. I gapingizga turib ham bera olmaysiz. Men sizga javob beraman. Miron haqida siz gapirganingizga mayli, men javob bermay. Miron o'zi sizga chiroyli qilib javob berib, upakovka qilib qo'ydi. Men sizga jostki gapiraman. Aka, kutingizni qissiz qising. Qismasiz, men sizni 2-3 ta zapsiz bilan sizni otash olovda kutaringizni sug'urib qo'lingizga berib qo'yaman. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ma'ruf Rahimqulov kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Bilasizlar, ancha paytdan beri men video qo'ya olmayapman, ba'zi bir sabablarga ko'ra. Hozir bir ishlarim ko'payib ketgan, xudo xohlasa mana asta-sekin ofislarimizni qilib, odamlar bilan granitsiya qatnayotgan ishonchli reklamadatorlar bilan shartnomalarni qilib, asta-sekin xudo xohlasa faoliyatimizni ham mana yo'lga qo'yamiz, nasib bo'lsa. Chiroyli videoroliklar qilamiz, hali musofirda yurgan akukalarimiz uchun foydali videoroliklar chiqaramiz. Bugungi videomdan maqsadim mana shu matonatli ayol degan mana shu loyiha bor, Otash Alemdar mani jigarim olib boryapti shuni. Ya'ni Qahramon aka degan bir ustasi bor, o'shanga uy qurib beryapti. Mana bu loyihadan juda ham men xursandman. Bir qiynalgan, masalan, ustami yoki boshqami qiynalgan odamga, misol uchun, uy qurib beryapti. Unga vabshe vapros bo'lishi mumkin emas, pretenziya bo'lishi mumkin emas. Unga vabshe-ta respektda. Lekin o'sha yerda ishlayotgan bir dollar bo'vamiz bor. Lekin dollar bo'vaga bilmayman nima yomonlik qilganman. Xullas dollar bo'va meni gapiribdi-da 33 qismida Ma'ruf qarindoshlariga uy qurib bergan, Ma'ruf unday qilgan, hamkallar deb xalq dardini gapirgan. Umuman olganda borki, men hozir bitta ikkita narsalarni keltirib beraman sizlarga. Umuman olganda hozir podpolochka hamma narsani keltirib beraman. Videomiz uncha ham uzun bo'lmaydi. Qaranglar do'stlar. Mana shu Qahramon akani umuman men bilaman. Otash Alemdarni 3-tami 4-ta ustasi bo'layotgan bo'lsa, men hammasini bilaman. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham xullas yaxshi insonlar, qiynalgan oila haqiqatan ham Qahramon akaga uy qurib beryapti. Vabshe-ta zo'r qursin, rahmat. Savob yo'lida hech qachon ham charchamasin. Lekin birovni chaynash juda ham noto'g'ri deb bilaman men. Masalan, videosini ham qo'yib beraman. Ko'ringlar-da mana shuni. Tushunmasiz, dollar bu. Birinchi. Tenta jinnilar bilan chiqaryapsizmi? Qolaverasan-da. Nima qilaman? Men bir to'qi. Nima jinni xonaga yuborasizmi? Jinnilar bilan. Tentaylar bilan. Aytdim, gapirdim, gapirdim. Ey, gapiryapman. Uni otasi bilan birga yotgan ekan u tentak billa. Bular ota aka ukani og'aynisinikini qilib beradi ular. Ha, Juma Nazar ham akasi bilan og'aynidiki. Ha. Maribdi ham, ana uni ham, kimdi u? Unisini oti nima edi? Yo'q, unisi. Ha, Marib bilan hamkallar qarindoshi ekan. Ulan nima qilasiz, gapirib ey. So'kdi-da men. Men hech qanday misol uchun qarindoshlarimga uy qurib bermaganman. Buni juda ham yaxshi bilasiz. Hammasini men mahalla raisidan olganman. Hamma loyihamni quruvchi kelinchakni ham, Abdunazar boboni ham, masalan, Juma Nazar akani ham hammasini so'rab surishtirib olganmiz. Hech qachon birontasini menga qarindoshchilik joyi yo'q. O'zi umuman videodan oldin men bu odamlarni bir joyga yashasam ham ko'rmaganman, to'g'risi. Chunki men o'zim o'sha turgan joyimda ko'p yashamaganman. Musofirda yurganman, Rossiya Federatsiyasida, yerda yurganman, bu yerda yurganman, xullas kalom, men o'sha odamlarni videogacha tanimaganman. Bu fakt. Siz aytayotgan mana bu tuhmatlaringizga keladigan bo'lsak, Nashot mana shu Ma'ruf tanishiga uy qurib bergan, balo qilgan, battar qilgan degan gapiga kirib keladigan bo'lsak, siz gapingizga javob bera olmaysiz birinchidan. I gapingizga turib ham bera olmaysiz. Men sizga javob beraman. Vabshe-ta siz xafa bo'lmang-u. Umuman olganda o'sha video paytida ichgan bo'lsangiz kerak, chunki siz ichsiz
konkret kak alkash ichasiz-da. Men sizni yoshingizni hurmat qilaman kak otam teng inson sifatida. Lekin siz kak alkash deb ichasiz. Siz dollar bo'y i otash olov mana shu qahramon aka, mana shu uchovlaring shunday ichasizlarki kak musor kak bomj ichasizlar. Men buni hammasini bilaman. I obunachilar ham menimcha bilsa kerak. Ko'pi bilsa kerak. Chunki ichib aljirab juda ko'p videolarda sharmanda qilgan joylaringiz ham bor. Konkret ichsangiz o'zingiz sog'lig'ingiz uchun ichasiz, lekin iltimos sizdan manikini chaynamang. Chunki men hali bironta videomda dollar bo'y unday yoki bunday demaganman. Xatcha menda zapishlari bor. Juda ko'p valdiragansiz. Otash alemlar haqida ham gapirib chichkanlaringiz bor. Suroch Qashqir haqida gapirib ham chichkanlaringiz bor. Xalq dardini ham gapirib chichkanlaringiz bor. Xalq dardini gapiryapsizlar. Mana qarangda. Xalq dardi ham mana hozir videosini qo'yib beraman. Shu bala masalan bir Talmarjondan o'zimizni misol Qashqadaryo viloyati Talmarjondan borib, tumanidan borib chiroyli qilib bir oilaga bir yaxshi niyatda bir fundament qo'yib, bir loyiha boshladi. Keling undan ko'ra bir yordam qiling, loyihasiga boring, videosiga tushing. Nima dedi sizga Miron Karimov? Xalq dardi nima dedi? Dollar bo'yga salom dedi, bir ikkita hazil qildi. A siz uni otasidan gapiryapsiz, boshqasi naxu kerak sizga o'z qo'polon bo'lsa uzr. Nima qilasiz uni chestiga tegib? Kerak emas unda svetoyga aralashib. Prosta shunday bir sizga hazil qildimi? Hazil javob bering. Shu paytgacha ham shu videolarimiz orasida dollar va u deb hazillashgan paytimiz hazil bo'lib kelgandi-ku. Menga sizlar bilan hazil qilmayman, taksi hazillaringni ham ko'tarmayman. Emaslarga konkret ograничение qo'yib qo'yaman. Aynan dollar va sizga oldingizda turgan bayaqa shiptir shotirlaringizga ham konkret ograничение qo'yib qo'yaman. Kutingizni 85 ta joydan qising-da, i qadamingizni bilib savob yo'lda yuribsizmi? Savob yo'lda ishingizni qilavering. Mana shu bomishga o'xshab aroq ichsangiz ham, konkretni alkashga o'xshab ichsangiz ham, lekin mana bu qilib kutingizni yuvib, halol yo'lda yuribsiz, pulingizni olib yuribsiz, lekin konkretni pulsiz ishlamaysiz. Videoda ham mana 1 so'mni ustidan otash alamlar bilan turib, kutingizni bergiday bo'lib, gapirib, talashib pulingizni olib yuribsiz. Men sizlarni konkretni bilaman. Pul bermasa hayotda ishlamaysizlar. Sizlar hayotda ihson qilmaysizlar. Ihsonda usta bo'lib ishlasanglar ham, hammayli mana bu atka ustiman masalan ko'chada 30 ming so'm bo'lsa pagonometri. Mayli mana shu ihsonga temboyli qahramon akaga birga ishlayotgan insonga 25 mingdan ham qilib beraman demaysizlar. Xuddiki otash alamda bir juda ham bir pulni bayaga chiqaradigan bayaga apparatlari borda. Aynan shu ko'chada qancha ko'chada darajada 25 mingdan qilsanglar ham, otash alamlar kelsanglar 30 mingdan qilasizlar. Men sizlar juda ham yaxshi bilaman, konkretni bilaman. Sizni Siroch Qashqir ham biladi, ishlatib ham ko'rgansizlarni. Men o'zim ham guvohi bo'lganman oldi berdida. Takshto aka, daxoya gap kerak emas, kutingizni 85 ta joydan qilsang, men sizga nima yomonlik qildim? Rost agar menga ma'ruf, paruf deydigan bo'lsangiz, konkretni men zapislaringizni qo'yib beraman. Videoga sizda bet yo'q, chiqaverasiz, siz otash olov, kak bomish sifatida chiqaverasizlar-ku, lekin bitta video bilan kutlaring bilan shuni o'tirgizib qo'yaman, xalq o'zi baho beradi. Aka, mana shunaqa gap. Kutingizni 85 ta joydan qilsang. Mana misol uchun xalq dardi oladigan bo'lsak, Miron Karimov, mana shu bola bilan ham hozir atnashgan ham yo'q, lekin bechora bitta oilaga uy quryapti. Keling, poddeshka qiling, qo'llab-quvvatlang. Ichingizda bo'lsa ham duo qilib qo'ying. Mana Siroch Qashqir, u ham bitta loyiha olgan. Men bilmayman u qayerdan olgan, lekin videosini ko'rib, like bosib turaman. Haliki ehson qilib pul taylaganim yo'q. Xudo xohlasa, ularga ham ehson qilib turaman. Chunki ehson nimaligini men o'zim ularni nima deydi, qilayotgan ishini qilganman. Nasib bo'lsa, men ham yordam qilaman ehsonga. Bola, ko'tar. Xudo xolasa ularga ham poddeshka qilaman. Siroch Qashqir ham bir joydan yer sotib olib, nishonga kelib, o'sha g'uzordan aytmoqchi o'sha opachani olib kelgan o'g'li bilan Nishon tumanidan yer sotib olib, o'sha arxitektor Madiyor aka bilan yerni o'lchatib, uy quryapti. U ham fundament. Miron Karimov bilan va xalq dardi bilan Siroch Qashqirdagi hozir bir xil ketyapti loyihasi. Rahmat shu ballaga. Bir ikkita oilani xursand qilyapti. Mamlaqa bir savob yo'lda, bir yaxshi yo'lda yurib, odamlarni poddeshka qilgan yaxshi emasmi?
Nahol kerak siz o'tirib olib videoda ham kalla unday, ham kalla bunday deb turib yoki ma'ruf unday, ma'ruf bunday deysiz. Men mayli Mironni gapirmayman. Miron haqida siz gapirganingizga mayli men javob bermay, Miron o'zi sizga chiroyli qilib javob berib upakovka qilib qo'ydi. Men sizga jostki gapiraman. Aka, kutingizni qissangiz qising. Qismasangiz men sizni 2-3 ta zapsiz bilan sizni otash olovda kutaningizni sug'urib qo'lingizga berib qo'yaman. Tushundingizmi? Qaytib videoga chiqmaydigan qilib qo'yaman. Katta gapirsam ham. Aka, o'ylamang, Ma'ruf video qilmayapti yoki Ma'ruf kuzatmayapti. Ma'ruf yo'q bo'lib ketdi. Ma'ruf postoyanno YouTube'da yuradi. Ma'ruf prosta ozgina o'zini katta-katta ishlari bilan yuribdi. Xudo xolasi ishlarini yo'lga qo'yib, konkretni hali video roliklarni chiqaraman. Siz ba'zi bir odamlarga o'xshatib yormang meni. Unday, bunday deb turib yoki birikta gapirsam, minnamay qo'yadi. Kutani sug'urib olaman aka, oldingizga kelib, otash alimlar aytdi, gapirmang ularni deb turib, normal tushuntiryapti sizga. Siz gapirib yoryapsiz. Otash alimlar do'stimiz ham shu joyini kesib olsa yaxshi bo'ladi, bilmayman, lekin montajni o'zi qilmaydi, montajyorlari balki endi hazil sifatida kesmagandir. Shu joydan salgina odam bir asabi buzildi. Kesib qo'ysanglar yaxshi bo'ladi o'sha joyini. Katta auditoriya bu. Hozir chiqarib yorsanglar, bloger haqida gap bo'lyapti, sal yoqqa qarasanglar yaxshi bo'ladi.